Homiladorlar nega muzqaymoqqa toksikoz bo'ladi? Homiladorlik vaqtida homiladorlarning muzqaymoqqa toksikoz bo'lishi bu progesteron va estrogen gormonlarining o'zgarishi hisobiga bo'ladi. Ya'ni noodatiy ta'mlarni sezish boshlanadi. Tanada moddalar almashinuvi kuchayadi. Natijada tanada issiqlik miqdori oshadi. Shuning hisobiga ayollar muzqaymoqqa bo'lgan talab oshadi, ya'ni sovuqlikni yaxshi ko'rish boshlanadi. Bu birinchisi. Ikkinchidan, bolalarning organizmida, ya'ni chaqaloqning organizmida kalsiy miqdoriga bo'lgan talab oshganligi hisobiga muzqaymoqning tarkibi sut mahsuloti bo'lganligi uchun bu ham bitta sabab hisoblanadi. Uchinchi sabab, shirinlikka talab oshishi bu ferritin miqdorining kamligi hisoblanadi. Qonda ferritin miqdori kamligi shirinlikka bo'lgan talabni oshiradi. Muzqaymoq yeb tomog'i og'rib qolgan homiladorlar bu muzqaymoq hisobiga tomoq og'rimaydi. Bu birinchisi. Ikkinchidan, muzqaymoq yedim, bolamni ichaklari shamollab tug'ildi. Bu bo'lmagan gap. Muzqaymoq hisobiga sizni bolangizni ichaklari shamollamaydi. Chunki og'iz bo'shlig'idan to oshqozonga tushguncha muzqaymoq issiqqina bo'lib qoladi. Bu videoni muzqaymoq yegisi kelib yomay o'tirgan qizlarga yuborib qo'ying.